Rossiyada yurgan musofirlarimiz yangilik bor. Zaltoy Korona haqida. Hop, Zaltoy Korona esinglarda bo'lsa yaqinda sanksiya tushgandi. Hop, pul yuborsangiz olib bo'lmayotgandi. Endi qaranglar, hozirgi kunda Zaltoy Korona ishlayapti. Endi hamma bank beryapti deya olmaymiz. Sanoqli banklar rasmiy ravishda beryapti. Shular sanab o'taman. Va kurs Zaltoy Koronadan juda ham past ko'rsatyapti. Chunki klient, menimcha klient yo'qotishni hech kim xohlamaydi. Shuni hisobiga Zaltoy Korona juda ham past ko'rsatyapti qolganlarga nisbatan. Bir ko'ringlar, o'zingizlar ham guvoh bo'lasizlar. Xo'p, qaysi banklar pulni beryapti O'zbekistonda? Xo'p, Mikrokredit bank beryapti, Hamkor bank beryapti, Grand bank beryapti, poytaxt banklar beryapti. Asosiy shular berib turibdi, yana bir nechtasi bor. Endi qolgan banklar bermaydi degani emas. Borib turib aniqlik kiritish kerak. Albatta borish kerak. Lekin shu banklar albatta borsangiz, pul yuborgan bo'lsa, yuzdagilar yoki boshqa albatta olsangiz bo'ladi. Men sanab o'tgan banklar. Og'rib qolgan banklarga borib yana sarson bo'lmaslik uchun videoni yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Agar yana qandaydir yangilik bo'ladigan bo'lsa, albatta o'zim sizlarga yetkazaman. Buning uchun albatta obuna bo'lib qo'ying.